Yosh yosh qizchalarda ham erta yetilish holatlari ko'p. Ana endi savolim sizga: erta yetilish organizm uchun qanchalar zarar? Organizm uchun birinchi o'rinda vohlikdan, balki qanaqadir o'sha narsalarni ko'rgandan keyin 10 yosh, 9 yoshdan masturbatsiyani boshlaydi. Hayz sikli kelyapti 9 yoshdan. Masturbatsiyani boshlaydi, demak, ya'ni uretrit, prostatit va qo'shimcha kasalliklar rivojlanishiga, infeksiya tushirib qo'yyapti har xil narsalar bilan qilib yoki qanaqadir sovunlarni ishlatishadi, qanaqadir мазь larni ishlatadi, shunaqa oldin. Bilib bilmay. 6 yoshmi, 5 yoshmi, esimda yo'q, necha yosh patsient keldi shunaqa vaziyatda. Uyimga olib kelishdi, hatto uyimga olib kelishdi. Doktor telefon qilib keldi. Endi onasini nimani, qaysidir мазь surib kelgan, onasini мазь ini olgan, qanaqadir мазь bo'lgan, u og'riq qoldiradigan мазь ida, adashmasam, qaysi мазь ligi esimda yo'q. O'shani полный bulbuliga, moyaklariga surgan, u мазь terisini kuydirgan de majbur bo'lib, endi bilmayman, nima uchun surgan, nima maqsadda surgan, u manga qorong'i. Taqlid qilib ko'rganda, ona yuziga surgan, beliga surgan bo'lsa, u olib surganda bolada. Bulbuliga surgan, bulbulini terilarini kuydirgan, ожог bergan.